har qanday sohada xalqaro hamkorlik yaxshi samara beradi bu so'nggi yutuqlar ilg'or tajribalarni bo'lishish degani navoiy viloyati ta'lim sifatini yanada oshirish bo'yicha finlyandiyalik mutaxassislar bilan hamkorlik qilmoqda shu asosda ikki nafar finlyandiyadan kelgan mutaxassis ishtirokida seminar va interaktiv mashg'ulotlar tashkil etildi navoiy viloyat hokimligi bilan finlyandiya davlati o'rtasida imzolangan memorandumga ko'ra tashkil etilgan seminar treningda pedagogika sohasida ko'p yillik tajribaga ega finlandiyadan kelgan ikki nafar ekspertlar mahalliy o'qituvchilarga ta'limdagi o'qitish metodikalarini o'rgatmoqda the Star Lessons teacher training program that I have developed. tlesonfinlyandiya ta'lim tizimi eksperti sifatida yurtimiz ta'lim tizimini tanishtirish uchun taklif qilinganman 5 kunlik seminar treningda ishtirokchilar finlyandiyada olib borilayotgan yillik ta'limning pedagogik aspektlari bilan tanishtirilmoqda bizda asosiy g'oya ta'limda o'quvchi diqqat markazida bo'lishidir fin ta'lim tizimida o'qituvchilarning vazifasi har bir o'quvchi barcha fanlarni o'zlashtirishi ya'ni hech bir bola orqadan qolmasligini ta'minlashidan iborat o'qituvchilar qaysi fandan dars berishdan qat'i nazar mashg'ulotlarda o'tilgan metodikalarni bemalol qo'llashi mumkin manbalar elektron ko'rinishda taqdim etilmoqda namoyish qilinayotgan materiallar podkastlar va ularni qo'llash bo'yicha yo'riqnomalar ingliz va rus tillarida taqdim etilyapti ayni damda biz ularni o'zbek tiliga o'girish ustida ham ish olib boryapmiz interaktiv mashg'ulotlar davomida yangi o'quv dasturlarini qo'llash va faoliyatga tadbiq etish o'quv jarayonlarini loyihalashtirish finlyandiya maktablarida kompyuter texnologiyasidan foydalanish kabi turli mavzular o'rganilmoqda darslar davomida biz ancha yangiliklarni o'rgandik bu yangiliklar masalan finlandiyada ta'lim sistemasida bolalarga asosan ularni baholash emas ularni to'g'ri kasbga yo'naltirish eng muhim vosita sanalar ekan hamda bu bo'yicha ularga alohida o'qituvchi shug'ullanib uni kelajagida yetuk kadr bo'lib chiqishi uchun qo'shimcha topshiriqlar berib ishlab kelishi aytib kelinmoqda bu seminar orqali bu yerda yig'ilgan o'qituvchilar finlandiya tajribasidan olgan bilimlarini o'zlarining hududlariga borib boshqa o'qituvchilarga targ'ib qilish